Ukamni boshiga tashvish tushib qoldi. Shunga sotib olman. Yomon bo'pti-yu. Shunaqa. Nech pul so'rayapsiz o'zi? 200 ming aka. 200 ko'p-ku. Nima deyapsiz aka? 100 beraman. Yo'q. Naqd. Xohlasangiz hozir. Akajon, bitta ukam bor. Ota-onam o'tib ketishgan. Qanaqa qilib qarab turishim mumkin? Shu ukamni saqlab qolish uchun majburlikdan sotib olman aka, iltimos. Ertalabgacha pul kerak, yordam bering. Aka, pul menga kerak emas. Pul sizga kerak. Judayam kerak pul. O'sha pul menda bor. Iltimos jon aka. Vaqtim olmang. Siz yaxshilab o'ylab ko'ring. Lekin kes kuta olmaydi. Shuni esidan chiqarmang. Javobini tezroq ayting. Ko'p kuta olmayman. To'xtang. Hech bo'lmasa 150 bering. Roziman. Bo'ldi, ertaga uyni bo'shatib qo'ying. Pul bilan kelaman. Bo'ldimi aka? Xavotir olmang. Xudo xolasa, ukangizni ham ishlar bitadi. Bunaqa uydan yana olasiz, xavotir olmang. Ana, uy egalari ham kelishdi. Assalomu alaykum. Qadamlariga hasanot, moro bo'lsin. Rahmat. Xullas shunaqa gaplar qarindosh. Pulim yo'q-de, qarindosh. Pulim bo'lganda yordam berardim. Lekin uying zo'r-de. Boshimizga musibat tushdi. Hech kimni qalbidan topmadik makonni. Yuzlari gul edi. Qalblari esa tikon. To'g'ri. Tabassum bilan non sotib olib bo'lmaydi. Lekin qalbni sotib olsa bo'ladi. Doim tabassum qilib yuring. Husniddinova. Man. Assalomu alaykum dadasi. Biz chiqdik. Va alaykum assalom. Bu senga. Rahmat. Qani. Nimada ketamiz? Ana. O'zimiz mashina. Mayli dadasi, ketdik. Sekin. Menga o'xshaydi, qara. Ha. To'xta. Yo, adashdinglar. Biz unaqa narsa. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. O'tiringlar. Yo, adashdinglar. Mana mashinam. Badriddin sizmisiz? Ha, man. Bo'ldi, sizga yetilgan mashina. Yo, adashdingiz. Yur, o'zimizning mashina bor. Qanaqa bo'lasan? O'tir degandan keyin o'tiradi-da, o'rtoq. Zohid? Voy. Isib ketdimi, o'rtoq? Shahriyor. O'rtoq, murskoyini topolmadim, kiyib keldim. Tabriklayman, o'rtoq. Umri bilan bergan bo'lsin. Bolla. Hayajonlanishini qara. Hozir o'tkazib oling. Yur, o'tir. O'tira qol. Rahmat.
Boriga shukr. Xullas, oddiy oilada katta bo'lganman. Kichkinaligimda otam o'tib ketganlar. Keyin adajonimmi? Bitta qizlariman. mayli, shirinlikdan oling, qani. Voy. Uzr. Hozir. Uzr, e'tibor bermang. Siz yevring. Rahmat, ishtaham bo'g'ildi. Erkak kishi sal akkuratniroq bo'ladi-da. Alo. To'xtab tur. Men uydagilarga o'zim javobini aytib beraman, xo'p? Bo'ldi, chiqib ketyapman mana. Voy, chol. Mana soqolingizga shirinlik tegib qopti. Keling, artib qo'yaman. Ehtiyot bo'lib yemaysizmi? Qarang, soqolingizga tushibdi-ya. Esingdami? Birinchi uchrashuvimizda ham mashinaga to'kib olgan. Esimda. O'shaning uchun sizga tekkanman-da. Men ham chakkimas edim-da yoshligimda. Ha. To'ppa to'g'ri. Voy, o'zimni boboyimdan. Inson qarisa ham vafosi qarimas ekan. Endi tushundim. Chiroylisini emas, vafolisini tanlash kerak ekan. Kecha qudalarim sizlardan olib ketgan modellarim menga umuman yoqqani yo'q. Shunga alishtirib bergin. Qudalaringiz o'zi kela qolsin. Ular kelgan chunki bizning do'konimizga. Gapni ko'paytiraman. Alishtirasanmi yo'qmi? Yo'q, kenajon, o'zi. Alishtirmaysan-a? Yo'q. Unda o'zingdan ko'r. Voy, nima qildingiz, kenayi? Battar bo'l. Tinchlikmi, nima gap? Ko'rmaysizmi, xo'jayin? Tushuntirsam tushunmayaptilar. Jahl qilib sindirdilar. Xo'p, siz boravering. O'zim gaplashaman. Xo'p, tinchlikmi keling? Nima gap? Kecha qudalarim sizlardan chinni olib ketuvdi. U chinnilar meni mebelimga umuman yarashmadi. O'sha xudingizga telefon qilib bera olasizmi? Qilib beraman, albatta. Ha, bularni hisob kitobini ham ular qiladi. Alo, quda? Keldim shu do'koningizga. Qani o'zingiz gaplashing. Assalomu alaykum onajonim. Yaxshi o'tiribsizmi? Sizga bu ayol haqida nima deganim esingizdami? Onajon, nima chinni xohlasangiz hammasini qilib bera olaman. Meni qo'limda-ku, lekin bir marta sinab ko'raylik shu ayolni. Yaxshi gap eshitmadim bularning oilasi haqida. Mana endi o'zingiz ham ishonch hosil qildingiz. Mayli, yaxshi o'tiring. To'y bo'lmaydi. Voy, bolam, unaqa ish qilmang. Yig'latadigan qasrdan ko'ra kuldiradigan kulba afzal. Sizga beradigan singlim yo'q. Chinnichidan yomon narsa chiqmagan. Bu boyvachchaga italyanskiydan podarka qilib yuboringlar. Umid, vatanga sotqinlar emas, himoyachilar kerak. O'zingga ham qaytsa chidamaysan, bola. O'sha sovg'ayni. Rahmat. O'rtoq, bilaman. Juda ham baxtli oila deydi. Sizlarga havasim kelardi. Ayolingga juda ham mehribon eding. Eng namunali oila deydi.
Endi Allohning irodasi ekan. O'zingni qo'lga ol, o'rtoq. Yo'q. Aslida men kimligimni o'zimdan so'ra. Yaxshi keldingizmi adasi? Gulli. Adasi, men ayolingizni solaman. Voy, o'shani eslatmagin. Mayli, charchabsiz shekilli. Voy adasi, yaxshi dam oldingizmi? Men senga surgin dedimmi? Borganda ota-onang bilan yasha. Menga mashincha ham keraging yo'q. Xo'p. Tinchlikmi? Kecha uyingizda baqir-chaqir bo'ldi. Kechami? Ha, bular gulob keluvdilar. Shunga xursandchilik qildik. Uzr ming bor. Bular ruxsat bergandilar. Ota-onangni sog'ingansan, borib ko'rib kelgin degandilar. Yo'q. Xursandligimdan oyi. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Ayolimni itdek xor qilsam ham u meni ko'kliga ko'tarib baxtliman deb yashab yurgan ekan. Men yerdagi farishtamni yo'qotib qo'ydim, o'rtoq. Lekin judayam kech tushundim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tayyormi? Bo'ldi, tayyor. Menga qara. O'labey. Zaryadkam qani? Bilmadim. Mashinani sen yuvdingmi? Ha, men yuvdim. Nimaga urdingiz? Menga qara, kimni qarab qo'ysan? Men olmadim. Krisaligingni borib, qishlog'ingda qilasan, tushundingmi? Unaqa demang, xo'jayin. O'chir ovozingni. Meni qo'limda ishlasang halol ishlagin. Olmadim men. O'chir dedim. Kechgacha joyga qo'yib qo'ygan. Tushundingmi? Haqqa shoshib ketyapsan. Ha, o'rtoq. Kecha men zaryadkani oluvdim. Menga tushmadi, o'zingga buyursin. Sen oluvmiding? Ha? Bo'pti, sog' bo'l. Men olganim yo'q. Meni ota-onam unaqa tarbiya berishmagan. Sovda 1000 so'm pul topsam ham halollab ishlab topaman. Kecha bir ayol mana shu narsalarni olib ketgan ekan. Xo'p. Bir razmer kattasidan bering. Xo'p bo'ladi. Ukajon, Labay. bitta katta razmerdan berasiz. Xo'p bo'ladi. Hozir hal qilib berishadi. Allo. Oyi, qanaqa joy bilan quda bo'vamiz o'zi? Shunaqa ham befarosat bo'ladimi? Kiyovni razmerini bilmaydimi? Ovora qildi meni, oyi. Bo'pti. Kechirasiz. Kecha boshdan oyoq sarpo qilgan ayol sizni qaynanangizmidilar? Ha, qaynanam. Bo'lajak qaynanam. Aha. Yaxshi narsalar olibdilar-yu, razmerimda adashibdilar-da, aka. To'g'ri, yaxshi narsalar oldilar. Maylimi sizga bir narsa ko'rsatsam? Xo'p. Tinchlikmi, aka? Tinchlik. Menga shu yozuvni bir o'qib bering. Olmax erkaklar kiyim do'koni. Haqiqiy erkaklar do'koni. Sani joyingchi sal pastroqdagi ayollar do'konida ekan. Razmerini ham o'shatdan topib kiyib olasan, erkak. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Mana. Voy. Ayollarning adrini hidi kelyaptimi? Kemasimdan boshlamagin. Yaxshi kutib olsang bo'lmaydimi? Ovqatim tayyor, siz o'raymi? Yo'q, qornim to'q, suv ichaman. Ha? Kim to'ydirib yubordi?
Ko'pam xatolarimni qidirurma. O'sha xatolarim orasidan o'zing chiqib qolishing mumkin. G'ayrat aka, o'sha narsalarni-chi? Voy. Marhamat. Rahmat. Ada. O'g'lim, Hal qilaylik. O'tiravermasdan bu narsa qilsizchi? hozir o'g'lim kelsin, hal qilamiz bolam, hal qilamiz. Tezroq kelsin, telefon qiling. O'tirgan joyimda kelib urib oldi. Assalomu alaykum. Men o'g'illari bo'laman. Alaykum assalom. Nima qilganlarini qarang, aka. Bo'ldi. O'zim hal qilib beraman hammasini. Assalomu alaykum ada. Va alaykum assalom o'g'lim. Meni kechir o'g'lim. Yangi sovg'a qilgan mashinangni urib oldim. Ko'rmay qolman. Qarachilik o'g'lim. Adajon, yonib portlab ketmaydimi? Bu temir. Menga siz keraksiz. Siz sog' bo'lsangiz bo'ldi, ada. Rahmat. Rahmat o'g'lim. Ilohi amin. Ikki dunyo saodatini ko'rgin bolam. Amin. Allohu akbar. Ko'z yoshi qo'ysangizchi, ada. Krimonidan siz yaxshi ko'rgan shirinlik oluvdim. Aka, mana bu mashinaning kaliti. Siz bilan kechqurun ko'rishib olamiz. Hech qanaqa o'tirish yo'q. Mehmon ham kerak emas. Beshingni olib borib bersam bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Keling aka. Bitta beshik berib yuboring. Xo'p bo'ladi. Qaysi biridan? Farqi yo'q. Hozir. Do'stim farzand o'zingiznikimi? Tushunmadim. Yo'q, endi aksariyat holatda bizani oldimizga kulib tabassum bilan kelishadi-da, xo'mrayganingizga so'radim. Sizni ham xotiningiz qiz tug'ib bersin. Keyin gaplashamiz. Allo. Men senga nima dedim? Oldin o'g'il tug'ib bergin, keyin olib chiqaman. Bilmayman kim olib chiqsa olib chiqursin. Bo'pti. Aka nech pulida? 400 ming do'stim. Mana. Shoshmang birodar. Mana shu joyda 5 yildan beri o'z qo'lim bilan beshik yasab sotaman. Lekin birontayam farzandim yo'q. Har bir yasagan beshigimni o'zimni farzandimga yasagandek yasayman. Iltimos sizdan farzandlaringizga mehr bering. Siz juda ham baxtli insonsiz. Mayli. Men buni nima deyapti? 5 millionga oldim. Voy, nima qilding? Nima qilganing bu nech pul turishini bilasanmi buni? Bir yil ishlasang ham to'la olmaysan buni. O'tir. Zo'r aka. Atidan qilmadi-ku. Nimani atidan qilmadi? Kiyim ekan, odamni xafa qilishingga arzimaydi-ku. Bilasam nech pul turadi? O'rtoq shundoq qarab bor. Rasvo qildi hamma yonni. Menga qara o'rtoq. Nimaga indamading? Puling bo'lsa bor, bizneslaring ham bor. O'rtoq, buni sababi bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Kiyim olmoqchi edim. Kimga? Otamga. Baraka toping. Niyat qilgan edim. Birinchi oyligimga otamga kiyim olaman. Juda ham yaxshi-da. Bu bo'limimizda barcha mahsulotlar 300 ming so'm. 100 minglik, 150, 200 minglik bo'limlarimiz ham bor. Zo'r ekan-u. Marhamat. Rahmat. Milliarder bo'lganingdayam hech qachon oddiy kuningni unutma. O'sha otamning gaplari hali ham miyamda turadi. Bu bolalarni kiyimga, mansabga qarab muomala qilishini yaxshi bilaman. Shunchaki ularning aktyorlik mahorati yoqadi. Chunki ularni tashqaridan tomosha qilish
insonga tafakkur qilishni o'rgatadi. Ha, shundoq. Ko'chadan chiqqanda ostanovka bor-ku. Ha, o'sha yerda turibman. Bo'pti. Bo'pti, bo'llaring. Xo'p. Ukam, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nonga yordam qilib olmaysan? Mayli. Yurish bormidi deyman. Ha, tabriklang. Kecha farzandli bo'lganman. O, Suyunchisi. tabriklayman. Sog' bo'ling. Meni ham bolalarim bor edi. Nima ish qilasan o'zi? Biznes. 2-3 ta joylarim bor. Qiyin emasmi? Yo'q, nimaga qiyin bo'ladi, aka? Shu desiz, kichkina ishga qo'l ursam, nimagadir barakali bo'lib ketadi. To'g'ri, o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Lekin qanaqadir noto'g'ri tushunmay, so'raganingizga aytdim-da. Ota-onangni rozi qilganmisan deyman. Qo'ldan kelguncha harakat qilaman ularni rozi qilishga, ko'ngillarini olishga. Nimaga unaqa deyapsiz, aka? Chunki men ota-onamni qarg'ishini olganman. Bu dunyoda ikkita inson ishlamasa ham bo'ladi, ukam. Birinchisi ota-onasini duosini olgan odam, ikkinchisi qarg'ishini olgan. Ketding nima qilib o'tiribsan? Hozir. Mayli, aka, sog' bo'ling. Kelin degan ham shunaqa bo'ladimi? Vaqtliroq turib,